Hurmatli tomoshabinlar, Halbekt firmasida yana yangi sigirlar. Gigant mollar, ikinci qoringa tug'aydigan nemis parvoda sigirlari. Arzon narxda sotib olyapti. Halbekt, arzon berib olyapsizmi? Mollarda arzon berib olyapti. Nechtadan sutga berasiz bularni? 30dan. 30 litrdan sutga berasiz. Xohlagancha kelib sinab ko'rib olaveradi. Sog'inlaringiz ham bor. Mana mollarni qarang, dahshatlari mana. Bular nech bilan qilib berasiz? 26-27 milyondan qilib berar ekan. Tirik vazmiga 900 kg yaqin molla mana. Nima deysiz? 1 tonna ham chiqib qolishi mumkin ekan mana. Bular nechtadan sut beradi, xudo xolasa? 35 dan. Mana shu mollarni mana xudo xolasa bir oyda nar bersa tug'aydigan mollarni 26 milyondan berib yuboraman deyapti mana. Zagonda dahshatlari bor. Ularni ham ko'rsatamiz, sekin-sekin ko'rsatamiz mollarni.